Hamma salom do'stlar, sizlar bilan yana Algrid kanalimizga xush kelibsiz va bu videoni boshladik. Bu videoda biza ya'ni grafический логотип qilishni o'rganamiz. Oddiy olmani logotip qo'l o'tkazamiz. Mana ko'rib turganingizdek bitta olma oldim, bitta olma internetdan olib ikkinchisiga ko'chirdim va ishni boshlaymiz. Bizga quyidagi mana bu olma kerak bo'ladi va bizga Pero instrumenti kerak bo'ladi. Biz boshladik. Pero instrumenti orqali abortga qilishimiz kerak bo'ladi. Лифтан ёк. Кейн, перо, кайрсис, ишлати шарт, бу градиент, бу логотип. Ана кортриянин. Текст, геометрический клип. Ишлати шарт. Ctrl A тугмасы аркылы обводканы күчәйтеп алабыз. Ana endi buni bilan qilishimiz kerak bo'lgan narsa yuqoriga bo'ladi. Ana olmani obodga qildik va biza har bitta olmaning har xil joylariga cho'rchaklarini joylashtirdik. Инструмент аркали охлаган ай тенчи агар промбар расам яки Работкан бюрт на колмах твоего ценгес. Адрес. Телеграм алкали. Manzil orqali yozishingiz mumkin Telegram. O'zimning shaxsiy kichkam. Projekt qilishim. Boshqa.
in the tire. Ah, it can change. Arab the joy ki ata ke instructor get bar sala plan. Мана, почти тайор болды. Ана, инде факат Ctrl A, тугу часто после. Ctrl Shift F только с тугу часто после. Мана бу. Зыге айна бана бунус кери. Разделение. Да, в зоге у Харбата частная будет торгель антрибе. Инде Харбата санавоси уже тумолока апрези. Тумолока воси уже апрези тлера. Кет коркали. Результат Петка инструмента по ингресче Ай кнопка. На слое оркали масса клип. Дослар узор узорыш узберде. Технический перерыв. Мы дом едамас. Мы узор сгорима. Дом там. Логотип. Легальный логотип. Thank you.
Mana do'stlar ko'rib turganingizdek, poligonal logotipimiz o'xshadi. Oddiy olma bilan buni orasida ancha farq bor va bu qanaqadir logotiplarga ishlatilishi ham mumkin. Bu oddiy olmani vajiy poligonal logotipga o'tkazdi. Do'stlar, sizlarga bu video yoqdi degan umiddaman va like va podpiska bosishingizni unutmang. Ko'rishguncha sizlar bilan Algorit edi.